Texnobazar Optim skeletimizdan keng assortimentda холодильник larimiz, полуавтомат kirmoshlarimiz, морозильник larimiz, konditsionerlarni har bittasini tanishib chiqamiz. Холодильник larimiz воздушный, muzlatadigan hamma assortimentini yoyib qo'yilgan. Muzlatadigan Elite, Optima, Premier 1.40, 45, 1.47 размер dagilarimiz, 1.80 размер larimiz, hamma размер lardan, xudo xohlasa, ochib tayyorlab qo'yilgan. Kelib, ko'rib, yoqtirib, xudo xohlasa, доставка sidan qilib chiqarib yuboramiz. Har bittasini kelishib qoladigan bo'lsa, ochilmaganini доставка qilib chiqarib yuboramiz. Полуавтомат larimiz 8 kilo, 10 kilo, 9 kilo, 7 kilo, 6 kilo, hamma размер lardan, hamma gulidan, xudo xohlasa, keng assortimentda olib kelingan. Малютка kirmoshni so'raganligi 4 kilolik quritadigani, 4 kilolik quritadigani yo'g'i, 3 kilolik Sirius kompaniyasida quritadigani borlarni ham, bularni ham keng gulli assortimentlardan olib kelib qo'yamiz. Морозильник larimiz qopqoqliq, oynalik 200 litrdan boshlab 600 litrgacha hamma modellardan, xudo xohlasa, qo'yib qo'yilgan. Gaz plitalarimiz чугун li, temirli, to'rttasi elektr, to'rttalasi gazligi, bitta elektr, bitta gazlilari hamma assortimentdan keng qo'yib qo'yilgan. Ikki konfortli gaz plita so'raganlar, Helli kompaniyaniki. Okean, buni ham, xudo xohlasa, kelib yoqtira olishingiz mumkin. Haier kompaniyasidan 12 lik konditsionerimiz, Cementech 12 lik inverter motorli konditsionerimiz ham keng assortimentda olib kelib qo'yilgan. Mantiqozon, Tefal termos, Premier kompaniyasidan духовка miz, микроволновка miz, подставка miz, вешалка larimiz, 3 oyoqliq, 4 oyoqliq hamma varianti bor. Dehqonchilikka, magazinlarga 2 kilolik tarozilarimiz, ventilyatorlarimiz, chopper, Tefal, dazmol, mikser, blender, xudo xohlasa, hamma narsasi assortimentga olib qo'yilgan. Avtomat kirmoshni so'raganligi, avtomat kirmoshinamiz ham bor. To'pli подставка miz mebelni, shu tepaga suriladiganlar, xudo xohlasa, kelib ko'rib yoqtirsani доставка sini qilib, бесплатно chiqazib yuboramiz. Aloqaga chiqarasizlar, yo kelib yoqtirsani, xudo xohlasa, birinchi qo'ldan olib ketaverasizlar.